Sallallahu alayhi ve sellem ala Rasulillah ve alaehi ve sahbihi ve men veli Muhammed ibn İsmail el-Buhari rahmetullahi aleyhi seyyih Buhari namlı kitabında usul taharet ki münasebet mezmu lahika toxtulub bugünkü babda mundaq deydi. Bir adam özün ki məsciddə junub ikənlikə dərhal isığ gəlgan bolsa bir adamiki va dem teyemmüm qınmaylan dərhal şubbiti məsciddən çıxdı do dedi. Demək bu İmam Buhari'nin ki tarjih tarhi ko'zqarashi ammo birqihi mazablarda bir odam masjidning ichida ehtilom bo'lib qolgan bo'lsa yoki yodida yo'q junub olatda masjidga kirib qolgan bo'lsa bu odam masjidning ichi esiga kelgan bo'lsa darhol bu yerda masjidning ichida tayammum qilib to degan mazhablar bor shu ko'zqarashni yoqlagan a bua Лекін имам Бухари рахметуллах алей бұл жәтті өзінкі кәскін көз қарышына қарарды ұттырып қойып, шоуып беті шықты дөп, тәйемім қылышқа хайжетті өк деп қарға. Ондақта біз өз мәзмұнды біз әдістін тәғым көн керет, инық біліп шықайлық. Бұл 375 нүмірлік әдісі имам Бухари рахметуллах бізге Абдуллах ибн Мухаммад әдіс өзіліп бәген иди дейді. buzdi bizga ibn umar hadis so'zlab bergan edi deydi bu kishi dedi bizga yunus zuhriddin zuhra abu salimiddin abu salima abu hurayra roziyallohu anhudan xabar bergan dedi bu hadisniki raianii hammasinii tarjimoni boshida o'tgan umuman bu kitobil vahida bir qismi shu bab umril imonda o'tib bo'lgan qayta bu yerda buyerda taklasho yo'q hamda abu hurayra degan bu sahoba hazratlaridaydi namozga takbir eytilib sa tuzlanib hamma sahobalar jamoatlar qiyomda turan shu paytlarda payg'ambar vassalom bizga uy tarafdan chiqib keldi dedi rasululloh takbir etanom rasululloh uydan chiqdi chunki payg'ambarimizninki uyi masjiddan temir chopoqliq azan takbir hammasi olan biroq payg'ambar alayhia vassalom mehrobn shundoq turishiga o'zining junib ekanligi -like, darhol isig'i kelib qoldi payg'ambarimiz bizga darhol to'xtab turinglar joyingizda turib turinglar dedi shuni odan qaytib ketib uyga kirib masalan, undan bizga masalandbizga yana chiqdi boshlardan bir xil suv ya'ni ch qurmagan yo'l petlam chiqibdi endi. namozdan vaqti qistigan orliq bo'lishi mumkinda payg'ambarimiz takbirni aytdi payg'ambarimiz bilan birga biz namozni davomlashtirgan edik namozni o'qigan edik deb abu Hurayra de bu bayonotni beryati tasvirni beryaptiuyda bu hadisga abdullah Ala mamardin zuhriddin agashgan va buni Imam avzai zuhriddin rivoyat qilgan degan mutobia agashgan degan gap bu hadisni boshqa e, bir sahoba mush labzi bilan yai boshqa kishi mush labzi bilan rivoyat qilgan o'xshash degan bo'ladi imom aani rivoyat qilgani bu mushmanida rivoyat qilgan degan bo'ladi e, unaqda imom buxoriy rahmatullohshu bobda qo'ygan yakuni hadisni o'zidan ko'rinib turyaptida demak payg'ambarimiz junib qan qilgan zamat uyiga darhol qaytibmodi tayamum qimadda bu sunnatga asli asosmi shu e, payg'ambar sollallohu alayhi vassalamniki shu qilqiga o'xshash bir avval madina haram masjidimi bir necha yil burun bir yuz badi e, huzayi asr namozga imom bo'lgan paytlarda yoshm yo asir bo'ls kerak shundo shu sapni tunla deb bulab to'xtab turinglar joyingiz deb chiqib ketdi buni kamerada youtubelarda bor masalan kitib bodam təhərrətə elib kirib qaytıdın bu yerdə əsapını düzəldib dərhal namazını oxudu. Bu nima digə vaxtıda bu bir iman. Neç 100 min, neç milyon adamı saqılтып qoyub, bu təhərrət elib çirib yenə yəni qayıt oxuğunluğu bu iman. Biz nima deyimizə vaxtıda haqq nim deyib qalardı bu təərəsizlər beləki namazı oxu, oxu dişimiz mümkün. Biz vətəllər məndə əvəlinin eşqiyğan. көрген бір бұрадырымыз бір уақылда шы оқып оқуатқан бәйтілерімізді ұстазымыз қыратын айты яқшы етті намазы сәу оқып бәгін деді уақытында намазы таз әхмет бәмедіған баллам болу дәмді адетті қарата ақиқтан яқшы етті яқшы қар етті ұстаздың кепі жырам майлам шы намазы оқып әткен шамны бір нәтчі балы біледікенде шы обырын еден шыққанны тәрәт амғалығынды